Alaykum do'stlar. Bugun biz aytganimdek bir blokda o'ynaymiz, chunki 100 ta obunachiga yetgan paytda emas. Sababi men bir blokda juda ko'p o'ynaganman va bu men uchun juda zerikarli. Nima, men orqamdan qo'l yuribsan, yana urmoqchimisan, mol. Shuncha ham itaradimi, molga o'xshab. Bu meni eskiroq zonam do'stlar. Bu yerda men qorgacha kuchayganman. Mol, чисто mol. Xo'p. Salom do'stlar. Bu bizning do'stimiz Anas. Uni ham o'z kanali bor, bittagina videosi bor. Misterio, iltimos qilib obuna bo'lib qo'yinglar. Misterio. Sizlar YouTube'ga video qo'yish qanchalik qiyinligini bilmaysizlar. YouTube'ga вообще 2 soat vaqtim ketdi. Bitta videoga. Bitta video uchun. Maza qilding o'zi ham. Bo'ldi, bir-birimizni o'ldirmaymiz. Video cho'zilib ketadi. Nima qilyapsan, ey? Xo'sh, do'stlar, skinga e'tibor bermanglar. Internet просто так ishlamayapti. Shuning uchun ikkalamiz ham. Bo'ldi, kulishmaymiz. Xo'sh, bu narsalarni hammasi bitta tortmay, hammasi survivalda qilingan do'stlar. Faqat mana bu otni kiyimidan boshqa ot kiyimini qanday yasashni bilmayman. Do'stlar, biza Ender Go Elder mol, чисто mol, qochman bu yerda yopay. Чисто molsan-da o'zi. Sherni ham portlatadimi? Creeper bo'lgan kelmanmi? Ko'rmabsan. Ko'rmadim. Men ha ishim bitiraman. Qayoqqa ishing bor? A nima bor-ku? Qotdi. Manga qotdi, bo'lishib ketdi. O'lmaysan. Mob fermani oldida telefon qotib qolsa, yana qotdi. Nima, men mana bu yerga kirolmayapman. Nima qilding? Forest yo'qdi, birinchi level. Sanga birinchi level. Mol. Sen bana kimni o'ylayapsan? Nima senga narsa bo'lishi mumkin? Sanga birinchi level, menga emas. Menga ham qo'llik zona uka. Menga ham qo'llik zona chiqib, mana ana shu qo'lmi? Yo'q, uka jonim. Sandiqda Mana o'zim katam qo'yibman. Hay. Xo'sh. Lapatam bormi? Lapata bormi sandiqlar? Lapata? Lapata o'zimda turibdi, sandiqda yo'q. Yasayman, o'zim bilasan. Ma, ey. Mol! Mol palas, ana shu yoqqa ikkita narsa bor ekan, men yasanman. Mol, odam bo'lmaysan sen. Sen odam bo'lmaysan. Mani o'zimda temir qilich yo'q, даже. Sen odam bo'lmaysan sen. Temir qilichni men oldim, olmosini olsang bo'ladi. Olmos o'zimda qilicham bu uka. Sen skinga joyga kel, seniki. Men kichik qaraqa, men joyga kel. Qani? Sen qarachi. O, ana, seniki ham joyda. Seniki ham. Nihoyat bizni skinlarimiz joyga keldi, lekin buni sizga ko'rsata olmaymiz, chunki bu Minecraftda bunday qilib bo'lmaydi. Qilib bo'ladi-ku. Qilib bo'lmaydi. Ha, mana. Mana do'stlar, mana. Skinimiz joyga keldi. Men doim mana shu skinda o'ynaganman. Ey, iflos, jonim kam, mol. Bo'pti, so'kinmasdan o'ynaymiz. Menga nima ber? Lapata ber, lapata. Lapata? Ha, lapata. Urmasang beraman-da. Bo'ldi. Inventarni ochish uchun urmasliging kerak. Ma, temir lapata tashladim. Qayerga tashlading? Ha, bo'ldi. Mana. Namoyish etiladigan sahnaga tashlasam, qayerga tashlading deydi. O'zimga lapata kerak endi, mol. Ketdi mol sana deb. Keep inventar yoqilgan-ku. Ha, yo'q. Olmosdan taxlaymi lapatani? Yo. Miyangam? Yo. Miyangam? Miyangam qo'yasan jo'qasan. Nazaritdan taxlamoqchi edim-da. Miyang bilan ushib qo'yasan, ha, samacha. Bu miyasi bilan ushib qo'ygan e'tibor bermaysizlar. Ba'zan. A? Ba'zan. Shuncha bet tushmagan narsa. Postanga tushdimi? Ha? Olmos qilichni ol, olmos qilichni ol. Da. Qochish kerak bundan. Shuni o'ldirish kerak. Shuni o'ldirish kerak, yo'q. Qoch, qoch. Ana purkaydi. Ha, bildim. Hop, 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 hop. Ha, purkadi. Yarimta jon. Qoch, seni ura olaman hozir. O'ldim men, o'zim bilasan. Mana bo'ldim. Nimaga biza ana shu qoladigan odam yo'q. Bor. Boshini tepasida o'tirib uraman. Qayerga qochib ketdimi? O'lish iloji yo'q. Tushib ketdimi? Yo'q. Ha, bo'ldi, tushib ketdi. Voy, qutulga. Bo'ldi. Orqasidan tushib ketdim. Mana tushib ketdim. Bu mana suvdan o'sib chiqolmaydi hech qanday. Yo'q. Chiq o'zing suvdan. Suvga osilib qolishi mumkin, osilib chiqolmaydi lekin. Shu qorong'u effekt издеваться qiladi. Ha, bo'ldi, tugayapti. 2 sekund kutib tur, 1 0. Bo'ldi, tugadi. Biz yutdik. Vardin mana bu yerda o'tiribdi. Vazn o'ldirish kerakmidi qilib? Qani o'zi? Mana ekan. Pastlaganmi? Qayerda bu? Pastda o'tiribdi. Nima qilarini bilmay. Ha, o'ylabdi, böyle tushib ketibdi. Men unga qo'shilib o'ylayapman. Mana bu yerda fermani iti. Mana bu yerda go'sht fermani iti. Adabiy tilda gapir, adabiy tilda. Demon. Adabiy tilda. Uka, sakrama, o'lib qolaman hozir. Mal, qaysi qo'y o'ldirding bu yoqqa? Man Qaysi iflos qo'y? O'shanda o'mi borki. Nima, Vardinmi? Ha. Ey, balakat. Shuncha qilganim ko'p qilingan qochay mana. Shuncha qilganim ko'tingga chiqdi. So'kinmasdan gapir, mol. Qo'yolmadim shu blokni. Axlatdan ham tozalolmadim inventarimni. Shuncha qilganim. To'xta, man лопата yasadim o'zimga. Qo'y chiqdi, qo'y. Qo'y jonim, latamani, qo'y jonim. O'ldirma! Qo'y fermaga qarab qo'y to'layapti. Qo'y bo'la boshladi. Qo'rqidan keldi menga. Man shuncha qilganimni. Ana juni qani. Ey, nima qilyapti qo'zallar? Nimani? Muzdimi? Nimani? Nimani? Ha, muzni nima bilan qo'zallar? Muzni qozib bo'lmaydi. Yo'q, qanaqa buzsa beradi demoqchiman. Xohlagan narsang bilan buzsa bo'ladi. Lekin bermaydi. Lekin bermaydi. Berishi uchun ana bunaqa kerak. Unbreaking kerak. Eng kam uchrayotgan sehr kerak. To'xta, man лопата. Ey, jonim kam, mol. Jonim go'llab edim. Jonim to'laydi urishingdan oldin. To'xta, bittamiz bolta Menga bilan ovqat kerak, ovqat bormi? Ovqat qanday kerak bo'ladi senga? Jonim ovqatim bor. Ayiq bu nima bu? Ha, ayiq. Лопата bilan urayapman 2 soatdan beri. Man ha, zombi, zombi. Ebe. San Man olib boraman senga. Kim qo'yibdi senga? San urganim yo'qman. O'zim bilaman. Suv paydo bo'ldi, suv. Suv? Suv emas ekan, muz ekan. Muzni qanaqadir turi. Qoch. Man kovlayman. Lekin baribir tushmaydi. Agar suv tushsa, Muz suvligidan muzni suvligidan. Yo'q, ha? Sen hozir man chetiga creeper portlamasin deb qo'ygan muzimni ustiga tushding. Shpayt! Yog'och, yo-moyo, savannada yog'och. Man aylanib yuribman. Buni nima bilan Man bilish ferma bilan kerak? shug'ullanaman. Nima bilan? Anaqa ferma bilan shug'ullanaman. Anaqa ferma bilan. Anaqa ferma bilan nima degan gap? Beraka, лопат. Ham qo'y, ham Лопата, лопата ng qo'y, лопата beraymi yo'q? Sakragan paytda Creeper bor ekan, nima qilayman? Ferma. Bitta ursang o'ladi. Yarimta joni qolgan. Nimani creeperdimi? Ha. Qayerdan bilasan sen? Sanab chiqqanman bitta-bitta. O'zim sakrab Portladi. Yo'q, o'zi. Yo'q, portlamadi. Qoch, o'zim boraman. O'zing ham fermaga Senga ishonib bo'lmaydi. Qochib tur. Tushib ketdim. Vardin, o'lmabdi. O'libdi. O'lmabdi, o'lmabdi. Ana shunday qilish qiyinmi? Qanday qilding? Yo'nay bo'lding, o'lmas. Portlasdan oldin o'ldirding-da. Yo'nay bordim, qilichimni hamma yoqqa suqib tashladim. Tamom. Tamom. Men ko'rgan yo'qman. Yana maniki temir qilich. Men ko'rmas. Necha marta ursam o'ladi? 5 martami, necha marta, 6 martami? Bir marta ursang bitta mob o'ladi. Anga yana o'zini. O'shanaqa qildim. Qanday endi? Mob qachon paydo bo'ladi? Shuna bitta creeper tushsa oldidan qocholmay qolasan. O'sha ketmaydan edi, suv betdan edi. O'sha uchun surish kerak. Beraki, лопатка bilan qo'shib tur. Men кирка bilan qo'zaman. Лопатка beraman, cho'p, o'zing qo'zasan mana. Лопатка bo'lmanga. Ha? Ha. Chap qo'lga olib bo'lmaydi. Men кирка bilan, sen лопатка bilan. Давай. Кирка ham sehrlangan. Bitta olmos blok, bitta oltin blokni kreativga o'tib buzib tashladim. Shuning uchun bittagina ana oldim. Bitta olmos ikkita zumradga teng. Endi bolta kerak. Bo'ldi. Кирка bilan oldim. Manda o'zi temir кирка bor, nima olmos кирка? Sandiq bu uka, sandiq bu uka. Hech nima. Day buzing. Hamma narsadan uxlab tashladimda. Manga temir кирка bor, nima olmos кирка bilan qo'yapman? Shupet. Olmos кирка nima yasagansan qay? Ana u. Suv osti shaxt. Nimaga shu video olayotgan paytim keladi? Iflosga o'xshab. Iflos qay o'zi? Low levelda kelgani yetmagandek shu payt olmos darajasida kuchayganidan keyin video olmoqchi bo'lgan paytim keladi ana shu iflos. Sandan nafratlanaman, iflos, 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 iflos. Iflos. San o'ldirib yuboribman. Boltam Sen bilan. bildingmi? Ha, men ama. Itarma. Shuni o'ldirish kerak. Obbo. Yo'q, yo'q. G'irt mol bo'ladi shu. Sen bildingmi? Bak, mana bildim. Sen Yo'q, mufilme qilib kelib. Yo'q, yo'q. Mol, чисто Ha, keldi mol. mofilme, tamam. Чисто mol. Qo'y. Mobga achinmayman. Mana uni yerga tushib ketsa achinaman. Baribir menga qarab sharoq topdi. Qani o'ldirdimi? Men o'lmadim. Yo'q, bechora. Orqaroqdan turib o'l. Orqaroqdan turib o'l. Hoppalaga. Hoppalaga o'ldim. Nima o'lyapsiz? O'ldirdim! O'ldirdim! Namuncha qo'rqa. Unga uxlamasam men Uxlatdingmi mol? Чисто molsan-da. Mana qo'yib qo'ydim sandiqqa. Bilgan qaysi sandiqqa qo'yganimni. Va ko'rdim, ochiq turibdi qaysi sandiq. Bitta sandiq ochiq turibdi. Ye, o'zing nechta sandiq qilgansan? Jonga teginsan bocha. Attiga bir 18 ta. Qaysi nima qo'yishimdan odam? Men bilaman-da, lekin hammasiga alohida ism yozib chiqishim kerakmi endi? Ha, да, конечно. Да. Men mufilme qanaqa? Klip bor ekan, nima qilayman? Ha, böyle o'zim qilaman. Qo'y, qo'y bo'lakay. Sen yolg'iz emassan, meni qo'rqib o'ldim. Kim ey? Men o'zim qilaman yomon. Endi sen suyam bo'lib, klip bo'ldi. Men creeper demas. Yo, sen split Ey, skelet. Sen spliting qildig'ingni aylaman hozir bitta bitta bu yoqqa kelsa. Qayerga o'xshab meni? Mana mana bitta vardir, ha, bitta vardir edi, bittani yo'qqa. Suvga chirmashib. Vardir emas, boshqa narsa-ku. Nima bu? Tuya. Tuya qanaqa? Qanaqa tuya Minecraftdagi eng aqlli jonivormi nimadir? Shunaqa Do'stlar, Vardir emas. Maqsadni aytib o'tmabmiz. Ha, bu sizlar bilan Sardor Minecraft kanali bo'ldi. Maqsad hali video tugagani yo'q. Shu videodan maqsadimiz orqamdan kelib ursang o'ldiraman. Mana bu yerda PvP bor. Bitta PvP qilaylik. PvP qanday? PvP xona. Mana. Birga bo'lib nima qilamiz? Birga bir. Bo'ldi keyin. To'xta, men olmos qilichni olib kelay. Ha, men temir qilich bilan, sen olmos qilich bilan, ha? Ha, sen ancha o'zing yeysan-ku. Hazillashdim-ku. Sani Ay, telefoningda 3 ta Minecraft versiyasi bor. Yana ket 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 ket. Sen o'rni bo'shading, mo'l, mo'l. Nima bular? Ikkita zalvarda o'ldirib qo'yapti-ku bular. Da ketdi. Men jonim kam edi. Hay, boshla ikkita o'y. Hozir bo'lar ha endi mo'l. 1 To'xtatib bo'lgan yo'q-ku, mo'l palas. Ket. Ket. Kaskang uchun oldim. Nima uchun? Boss yotibsan. Kaskang uchun oldim, jo'ra. Hech nima bo'lmaydi. Jonim kam. Mana bu yerda yana bitta bor. Bunga yo'q bo'ldimi? Yo'q, bo'ldi. Ish. Bilding bu buda. Kaskani nima qilding? Mo'l. Uchun oldim tepa. Ey. Mani inventarim shunchalik to'lib ketganda, qara buni. Чисто molsan do'st. Yo'q qo'l berdim. Kaskang uchun. No firma meni tutgan ekan. Oh, maza qildim. Minecraft shunaqa banan ovoz chiqibdi. Sandan? Do'stlar, bu levelni tugatishda ilojisi yo'q. Videoga 2 minut bo'ldi. Attiga 15 minut. Ha, Bu videoni tugatishda ilojisi yo'q. Xullas, video tugadi.